Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Toshkent shahri Chilonzor tumani Qizil Sharq mahallasiga keldik. Ushbu joyda 3 xonali kvartiramiz sotuvga qo'yilmoqda. Albatta, videoni oxirigacha ko'ring. Uy narxi, telefon raqamlari ekranda yozib qoldiramiz. To'g'ridan-to'g'ri uy egalaridan ushbu kvartirani sotasiz bo'ladi. Orientirlarimiz Zarhal to'yxonasi, Zarhal supermarketi, yonginamizda maktab, bog'cha hammasi mavjud. Mahallamiz aholisini e'tibor berishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Joy avtomashina uchun parkovkalaydi. Mashina qo'yish uchun juda ham qulay. Uyimizda 1-qavatda 3 xonali kvartira, kvadrat metrlari 65 kvadratdan atrofida. Bu to'liq ma'lumotni, ya'ni uy egalaridan olsangiz bo'ladi. Demak, kirib boramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kiryamizda pirpochka, chap qo'limizda zal, o'ng qo'limizda ikkita spani, to'g'rida sabzavotlar va o'qotadigan hududimizda. Va undan keyin tashqarida kichkina hovlimiz ham mavjud. Pirpochka, pirpochkadan biz zalga, spaniyaga o'tamiz. Mana bolalar xonasi. Uni yonida ota-onalar spaniyasi joylashgan. Vanna xonamiz. Va yonida esa hojatxona tualeti joylashgan bo'ladi. Ovqatlanish uchun joy qo'yilgan ugalovlar qilib. Televizor uchun joylarimiz mavjud. Va balkonimiz bor. Balkonimiz 2-6. Kuxniya balkoniga chiqarilgan. Bu tashqarida hozir hovlimiz ham bor. E'tibor beramiz. Bu yerda plitkalar turibdi. Mana shu plitkalarni olib, kelajakda avtomobil qo'yish uchun joy ham qilib qo'ysak bo'ladi. Ya bu bemalol sharoit yetarli. Albatta, ekranda ko'rib turgan telefonga uy egalari telefon qiling. Ushbu xonadan ma'qul kelsa kelib kelishib sotib olish imkoniyatiga egasiz. Va oxirgi xonamiz bu zal bo'ladi. Va kirganimiz chap qo'ldagi zalimiz. Uyimizdan umumiy maydoni 65 kvadrat. To'liq ma'lumotni uy egalaridan olsangiz bo'ladi. Do'stlar, manzildan qaytarib o'taman. Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Qizil Sharq mahallasi.